alaykum, qadrli tomoshabinlar. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i agroservis do'konimizga. Xo'p, gushunitsa apparatlarimiz keldi. Ko'pchiliklaring so'ragandilaring, shu munosabat bilan bir qator sizlarga narxnavorimizni, ichidagi chiqadigan agregatlarini qo'ldan kelgancha ma'lumotini berib o'tib ketmoqchi biz. Xo'p, video yoqadigan bo'lsa, bitta like'ni bosib, bittadan podpiska tugmasini bosib qo'ysangiz, xudo xolasa kelganingizda narxini maksimal darajada qo'ldan kelgancha tushirib beriladi. Xo'p, eng xadoviy modeliga o'tadigan bo'lsak, 9 ot kuchlik reduktor kattasidan kichigidan mazakli. Reduktor kattasi, keyin motorlari ko'rishingiz mumkin, 177 F motorlar bilan jihozlangan. Xo'p, reduktorlari katta reduktorlardan, munnovning partiyalari jinday kichiroqligini hisobiga, jichi ashibga chiqarib qo'yayotganda, bu safargilari reduktori kattasidan bo'lib kelganligi, shuningdek ham betta e'tibor berib qo'yasizlar. Xo'p, harakati har doim yuraydi akalar, cherez remi orqali, bu tomonda ikki qator remi bor, cherez remi orqali reduktorga harakat berib, ishlab beradi. Splenasi yo'qligini sabab akalar, buni ichida o'zini splenasi bor, gaz berganda ochilib, qo'yib yuborganda yopiladigan o'zini avtomatik sistemasi bor. Xo'p, bunisini sizlarga ko'rsatayotganim yoqilg'i o'tirib benzin baki 5 litrlik soatiga yarim litrdan 800 grammgacha benzin rasxod qilib beradi. Xo'p, yurishi yon tomonida zavodni orqali yarimta tortsa yuradigan darajada shotda legrovkalarini qilib ishlatib, tekshirib qo'lingizga beramiz. Bir qator o'zingiz ham minib ishlatib, tekshirib, ma'qul kelsa olasiz, yoqmasa 100% qolishi ham mumkin. Chunki agroservis do'konlari o'zi sotayotgan barcha turdagi instrumentlarni 100% nastroykalarini qilib, chiroyli qilib qo'llaringizga topshiradi. Xo'p, keyin ko'pchilikni qiziqtiradigan savol, ukam sepini orasi nechchi qanaqa agatga tushadi deganlar uchun, akalar sep razmer tanlamaydi, 50-60 agatni ichiga tushaveradi. Piyoz deysizlarmi, chesnoy deysizlarmi, farqi yo'q, tushaveradi akalar, shuningdek ham betta e'tibor berib qo'yadigan joyi. Xo'p, orqa tomoniga keladigan bo'lsak, orqa tomonida bir sep noylari bor. Bir sep noylariga komplektli pulu-muluk ertaga 20 kundan keladigan selka-melkalardan bemalol nasadkalarini ulab ishlatishingiz ham mumkin. Xo'p, skorslariga keladigan bo'lsak, akalar, oldiga ikkita skorsi bor, orqaga bitta zadning xotlari bor. Prosta tak skorsga uryapsizlar akalar, gazli vositalarning oldiga orqa skorsi ko'rib turib, gazli vositalarning orqa tomonga harakatlarni beradi. Ishlash prinsipi ham juda ham qulay. Bu gushunitsani eng ko'p akalar ekinni ichini kultivatsiya qilish uchun juda ham zo'r texnika hamda akalar botib qolmaydi, qiynalib qolmaydi. Narxiga o'tadigan bo'lsak, 9 ot kuchli benzinligimiz narxi, xo'p, $750, $750 ichida mana bunaqa ocharlari hamda undan tashqari universal tuyularini olishinglar mumkin. Kechalarning qo'ldan kelgancha kelishtirib beramiz. Keyin ko'pchilikda savol bo'lyapti, ukam, bundan oldingi partiyalaringda to'r xilida nasadkasi deganlar uchun, akalar, bundan oldingi partiyada 9 ot kuchliklarda $850 sotilib turadi. Buni narxi ko'rayotganlaringda maksimal darajada arzon, arzonligini hisobiga nasadkalari kamroq. Xo'p, o'zi bilan zavodga keladigan, Xitoydan keladigan chizillarini, temirlar jinni yuqoriligini hisobiga kelib, mana bu chizillarni mana bunday qilib chizillarni yasashni boshlaganmiz. Hozir sinov jarayoni. Bilasizlar, biz qanaqa instrument ishlab chiqarishimizdan qat'iy nazar, birinchi sinab, tekshirib, keyin sizlarga tavsiya qilamiz. Bu o'zimizning sinovdagimiz hozir. Qaranglar, qanaqa temirlardan qo'ygan, polni ichi to'lgan temirlardan qo'yganmiz. Bu kota traktorda tortsa ham umuman bukilib ketib qolmaydi. O'ziniki profil bo'lganligi hisobiga tez bukilib ketib qolayotgandi. Xudo xolasi buni ham bugun sinovini qo'yamiz, ishlatib, tekshirib, agar sinovdan zo'r o'tsa, gushunitsa apparati bilan bemalol buni ham qo'shib olishingiz mumkin bo'ladi. Selkasiga keladigan bo'lsak, selka apparati ham xudo xolasi 20 kunda keladi. Hozir yo'lda temirlaysidan zakaz qilib aytilgan. Kimga qiziq bo'lsa, keyin kelganidan keyin narxlarini chiqarib beramiz. Bemalol xarid qilib olishingiz mumkin. Xo'p, endigisi tanishtiradiganim sizlarga akalar, Salarishnik 180 F motorlar bilan jihozlangan 9 ot kuchli deb ataladi. Xo'p, yurishi zavodnoy orqali, mana ko'ringlar, zavodni orqali yarimta torqali zavod bo'ladigan darajada ishlatib, shotda tekshirib beramiz. Bu ham xuddi shuni prinsipi akalar. Yon tomonda cherez ikki qator remi bor, cherez remi orqali harakat oladi. Sepi ham buni ham bir xil 16 sm bitta agatga tushadi. 50-60 40 agatni ichiga ham tushadi, chunki 16 sm xolos. 60-70 agatlarni ichini bobo akalarimiz o'zlaringiz juda yaxshi bilasizlar. 60-70 agatlarni ichi, arig'ini ichi ham 27-30 sm gacha bo'ladi.
Bu 16 santimetr, pashti teng yarimi bo'lyapti. Xo'p. Salarka baklari yonida 3 litrli salarka baklari bilan jihozlangan salarkasini qo'yib, bemalol ishlatishlar mumkin. Soat yarim litr salarka rasvodni beradi. Skorostlari ham buning ham xuddi shu prinsip. Oldiga 2ta, orqaga 1ta zapni xotlari bilan bo'ladi. Xo'p, komplektda agar oladigan puligi bor, narxiga keladigan bo'lsak, 850 dollar, 2 xil nasadkasi bilan kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar akalar. Xo'p, bundan keyingisi ko'pchilik so'raydi, ukam salarkali radiatorli bo'lsa yaxshi deganlar uchun salarishni radiatorlisidan ham olib kelib qo'yganmiz. Ko'ringlar. Juda ham zo'r qilib ishlangan motorlar ham mana neobichni motorlardan akalar. Keyin mana shu motorga bitta aytib ketaman akalar. Bu motorga mana shu ko'rsatib turgan suvli motorimga 16 santimetrga tushadi. Buni ham seplar akalar. Yoqilg'i tur boshlayotgandek salarkali. Salarka baklari buniki ham 3 litrli. 3 litr salarkasini qo'yib, bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Orqa tomoniga suvini qo'yib ishlatsalaring, yozgi kunda ham qizib ketmaydi. Xo'p, skorosi bu ham xuddi shu prinsip. Oldiga 2 ta skoros, orqaga 1 ta zatning xotlari bilan jihozlangan. Komplektda puligi ochari bor, narxi 900 dollar, kamini qilib kelishtirib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, hammagi sunitchalarimiz agro servis do'konlarimizda turibdi. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Ustakalarimiz hozir yig'uv jarayonida, qolganlarini ham yig'ib, sizlarga kelganingizda tayyorlab turamiz. Boshqa turdagi motobloklar yoki instrumentlar uchun ham agro servis do'konlaridan kelib bexijolat optim narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Faqatgina arzonroq narxlarda xarid qilishda bitta yo'li. Bitta like bo'lsa, bittadan batiskani bosib qo'ysiz, xudo xolasa kelganingizda narxini maksimal darajada tushirib, arzon qilib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.